Kimki bir biriga bo'lsa mehribon, Alloh rahmatiga dillari to'lar. Bemorni ko'rgani borgan mu'minlar jannat bog'larida yurgandek bo'lar deyshadi. Avvalambor assalomu alaykum aziz otaxonlar. Assalomu alaykum aziz mahalla tele radio kanalining muxlislari. Biz bugun ijodiy jamoamiz bilan Toshkent viloyatining eng katta tumanlardan biri bo'lgan Ohangaron tumaniga tashrif buyurdik. Bugün mana shu Ohangaron tumanida joylashgan Orom choyxonasiga mana shu tumanning iqtisodiy salohiyatini yuksaltirishga hissa qo'shgan, mana shu yoshliklarda o'zlarini zabardast mehnatlari bilan mana shu tumanni rivojlantirgan, yuksaltirgan otaxonlar davrasidamiz. Barchalari mana shu davramizda xush ko'rdik, xush kelibsizlar. Dasturimiz avvalida men mana shu davramizga tuman mehnat faxriylaridan biri Abdujalol aka Abdujabborovni taklif etmoqchiman. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli otaxonlar, bugun mana bir ajoyib davrada yig'ilib o'tiribmiz. Albatta, buni sababchisi mana shu biz sizman biz o'tirganlar. Ohangaron tumanini mana shu mehnat faxriylari ishlab o'tgan hamma soha bo'yicha, u ma'rif sohasi bo'lmasin, qishloq xo'jaligi bo'lmasin, sanoat korxonalarida bo'lmasin, hamma mana shu yerda o'tirganlar jonini fido qilib ishlagan aytaylik mana shu tengqurlar yig'ilishgan bugun. Mana shu tadbirni uyushtirgan tumanimizning rahbariyatiga sizlar nomlaringizdan birinchidan rahmat aytmoqchiman. Ularni ham umrlari uzoq bo'lsin. Bugun chiroyli gaplardan o'tgan haligi bir yaxshi hangomalardan gaplashib o'tirish uchun yig'ilganmiz. Ijtimoiy iqtisodiy sohalar bo'yicha hozirgi kunda tumanimizda juda katta ishlar qilinyapti. Siz bilan biz ham bevosita mana shuni ishtirokchi sifatida qatnashyapmiz. Aytaylik, mana shu mahallalarda yoshlar tarbiyasi, ayniqsa mahallalarda faoliyat ko'rsatayotgan qariyalarimiz bor. Qaysiki o'shalarni yo'lga solish bo'yicha, mana turish turmushini yaxshilash bo'yicha o'zlarini hayotiy tajribalaridan shu saboqlar berayotganlar bor. Shuning uchun bu ishlarni biz doimiy davom ettirishimiz kerak. Men yana bir bor hammalaringizni xush kelibsizlar deyman. Assalomu alaykum. Hurmatli otaxonlar, avvalambor hammalaringiz mana shu Orom choyxonasiga xush kelibsizlar. Mana bugun bu yerda tumanimizni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga o'z hissasini qo'shgan mana shu otaxonlar bilan birgalikda bir piyola choy ustida guringda yig'ilib o'tiribmiz. Men o'ylaymanki, bu tadbirlar bari bizi tumanimizga yarashadi. Bugungi kunda o'sha tumanimizda amalga oshirilayotgan har bir ishlarda mana shu keksalarimizni joylarda xizmatlari beqiyos. Mana shu xizmatlarni taqdirlash maqsadida tumanimizdagi yosh avlodni tarbiyalash, jamoatchilik nazoratini amalga oshirishda aktiv ishtirok etgan bir qator jamoatchilik kengashi a'zolari faxriy yorliq bilan taqdirlanyapti. Ijozatlaringiz bilan shularni topshirishga ruxsat bersalaringiz. Xushnazarov Shavkat aka tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Xuddi shunday tashakkurnoma bilan Hasanov Muhammadjon aka taqdirlanadi. Shokirov Jabbor aka. Erkaboyev Onarboy aka. Mamatov Abdusattor aka. Ibragimov Saydulla aka.
Aliyev Abdunabaka. Shodiyev Yo'ldosh Xo'ja aka. Sulaymonov Abduhamid aka. Abdullayev Fozuljon aka. Aslida bu tashakkurnomalarni hamma keksalarimizga bersa arziydi. Sababki, bugungi kundagi tumanimizda amalga oshirilayotgan barcha jabhalardagi ishlarda mana shu keksalarimiz joylarda faol ishtirok etmoqdalar. Rahmat amallaringizga etmoqdalar. Muhtaram teletomoshabinlar, biz dasturimizni davom ettiramiz. Yana bir bor eslatib o'tmoqchiman. Biz Toshkent viloyatini Ohangaron tumanidanmiz. Keling, birgalikda siz bilan Ohangaron tumanining tarixiga nazar tashlaymiz. Assalomu alaykum, aziz mehnat veteranlari, hamyurtlashlar. Mana shu o'tirganlarning hammasini tanib o'tiribman men. Ko'plari ma'rif sohasida, meditsina, qishloq xo'jalik sohasida halol mehnat qilgan nuroniylar o'tirishibdi. Hammalaringizga ma'lumki, Ohangaron tumani 1926 yilda Qurama nomi bilan tashkil etilgan. Qurama bu sheva bo'lib, nima mahalliy xalq bir necha shevada gaplashadi. 29 ta mahallamiz bo'lsa, hammalarining shevalari bir-biriga o'xshamaydi. Shulardan kelib chiqib, rayonga Qurama nomi berilgan. Qurama markazi mana shu biz o'tirgan joy bo'lgan, birinchi chelov bo'lgan. Keyin Ohangaron daryosidan o'tish qiyin bo'lganligi sababli birinchi sekretar hukumatga chiqqan, qiynalyapmiz, mashina yo'q, otda toshlar oqizib ketyapti. Keyin mana shu joy markaz bo'lgan, 2 yil shunda turgan. Qarang, toy o'rnini otpasa deganlarda qaytib rayon markazi bo'ldi. Endi rayon markazi bo'lishiga butun Ohangaron tumani xalqi katta quvonch bilan kutib oldi. Sababi 21-22 yillarda Ohangaron tumani ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish dasturi bo'yicha 11 milliard so'm pul ajratildi. Hozir Ohangaronda mana shu 95 yil bo'lgan bo'lsa, tarixda bo'lmagan ishlar bo'lyapti. Qanaqa ishlar bo'lyapti? 29 ta mahallaning 14 tasining binosi yangidan qurildi. Tuman hokimi shaxsan tashabbusi bilan. Bu mahalla yangi tizim, mustaqil davlatlarda birortasida yo'q. Bu tizim o'zini oqlayapti. Qaysi ma'noda oqlayapti? Juda ko'p yerlar yarashtirib yuborildi. Juda ko'p yoshlar ish bilan ta'minlanyapti. Yoshlarimiz, nuroniylarimiz bundan mamnun, mana shu tizim ishlaganidan. Tuman hokimimizning shaxsan tashabbusi bilan 18 ta bog'cha qurilyapti. Bunaqa bog'chalar bo'lgan emas, 2 qavatli, 3 qulas. Mana Omoqul aka men teloda savxoz direktori bo'lganman, oldimda o'tiribdi, ko'yin kelardi. Hamiz Sulaymon, qachon bog'cha quramiz? Bog'chani qura olmadik. Mana shaxsan Abdurasul Ne'mat tashabbusi bilan mana aytib o'tiribdi, 2 qavatli 120 o'rinlik bog'cha bitib ertangi ishga topshiriladi. Mana bizni yalpaytayotib 120 o'rinlik bog'cha ishga topshirilib, 36 xotin-qiz ish bilan ta'minlab qo'ydik. Bunaqa bo'lgan emas. Qarang endi, hozir 9 ta mahallaga 2 milliard 200 milliondan pul etib ichimlik tizimi qurilyapti. Mana bizda Yalpatoy mahallasiga 2 milliard 200 million pul berildi. Eng qizig'i, rayon 50 bitta maktab bo'lsa, shuni 7 tasi yangidan qurilyapti. 6 tasida kapital remont. Bizning 14-chi maktab mahallamizda yangi 2 milliard 200 million pul ajratilib, hozir tugatish arafasida kapital remont bo'lyapti. Qarang, rayon tarixida bo'lgan emas. Hozir oliy o'quv yurtlarining soni 145 ta bo'lib, biz o'qigan davrda 35 ta edi, hammasi bor yo'g'i. Biz rayondan 300 ta yoshlar institutga kirdi. Shu jumladan biz Oxim Bobayevdan 11 ta yosh kirdi oliy ta'limga. Qarang, 41 ta boladan 11 ta, bu 25% tashkil qiladi. Meni ham 2 ta nevaram kirdi, shunga xursand bo'lib o'tiribman. Endi qarang, yo'llarni qarang. Mana shu 11 turli, mana markazni bir aylanib ko'ringlar. Ko'chalarni asfalt qilib qo'yibdi, bemalol Omoqul aka. Bemalol narsa yursa, kechasi ham qaqilmaysiz, qarg'anda qo'rqmayin. Demak, biz otaxonlarni suhbatlarini olishda davom etamiz. Assalomu alaykum otaxonlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Charchamasdan, kamchiliklar yo'qmi? Demak, biz hozir mana shu otaxonlar davrasidan ulardan bir hikmatlar, bir go'zal pandu nasihatlarni olishga harakat qilamiz. Demak, mana biz bilan qarama-qarshi faxriy pedagog Yo'ldosh Xo'ja ota
Şadiyev oturdular. Yoldaş oldu. Merhamet. Oturur Ahmet. Assalamu aleyküm. Bana şu encümenge yığılgen aziz vatahanlar, aziz mihmanlar. Bana bizde, bana nuraniyelerde, vatahanlarda bana şu cöyüge yıkken, bana şu tumanımız, Allah rahbarları, minnadarçılığımızı bildiremiz. Bana şunday hürmet, izzet bilen, bana şu bizleri şu yerge yığıttı. Bana şu bana bugün gözüm hem bana şu teşekkürnamam bilen adlandım. Bu teşekkürnama ne fakat menge, bu bütün bana şu bizleri mahalle fukaralar yığınımızı Allah'ım ahli ahlilerge, şularge bağışlan gendebekte ben. Bana özüm 40 yıl bana şu yaşlarge uhtuçuluk kıldım, 40 yıl uhtuçuluk kıldım. O da halası nasipse bana şu hança Allah umur vergen olsa bundan keynem hemişe bana şu yaşlarga özümünü bana şimdi faydam tegedi degen ümitlemen. Hemişe bana şu yaşları kollab. Aynıksa bana şu Özbek, yengi Özbekistan yaşları şücaatlı, ilimge çankak. O da halası nasip olsa bizi yurtumuzdan gelecekte bir, yani yengi biruniler, yengi abisinalar, yengi bana şimdi Allah Al-Horazimliler, yengi bana şunday özümüzü, bana şun yurtumuzda öz çıkan Navailer, Huda nasip kısa yetişip çıkardı degen ümitlerimiz. Allah'ım bana şu yurtumuzda köz tekmesin, bana şu müstakillikimiz, abadi buluşunu Allah'tan sorup olamız. Rahmat. Benim yanımda Özbekistan Respublikası Mahalle ve Ailenin Kullab Kuvvetleş Vazirliği tomonidan teşekkürname bilan taqdirlangan Japor ota Shokirov o'tirdilar. Japor ota, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz anjuman qatnashchilari. Hammalaring sog'-salomat bo'lib o'ynab yurishlaringizni Alloh nasib etsin. Men asosan o'qituvchilikdan chiqqan insonman. 1968 yilda o'qituvchilikni boshladim. 2003 yılda pensiyaga çıkıp gittim. Şu okutken davrımızda filologiya fanları, profesörler çıktı, tuman başlıkları çıktı, halk marif alacıları çıktı, cüde köp kadirler yetişip çıktı. Ben bunlarda hemen özümün kursançılığını bildiremem. Bana şu menge verilgen teşekkürname, bütün halkımızda verilgen teşekkürname de beni kusaflayayım ben. Hürmetli braderler, ben hemimiz kariyeler oturupmuz derdi. Hemelerine sağlık, salamatlık, oyun külgü toytamaşa büyürsün. Gelecekte yaşlarını, nevrelerini, evrelerini, çevrelerini terbiyeli geçişlerde katteden katte hizmet kılıçlarını Allah'ta sorayım. Rahmet. Caporata rahmet. Sizden biz kat salamat edip kılap kulağımız. Daima salamat böyleyim. Halkımızda bir yaxshi gap bor, keksalik bekorchilik emas deyishadi. Bugungi kunda mana shuncha el yurtni yumushlarini oson qilgan insonlarimiz bugun nafaqaga chiqsa-da, mana shu yoshlarni to'g'ri yo'lga solib kelayotgan keksalarimiz nihoyatda ko'p. Demak, hozir meni yonimda energetika sohasida o'zini xizmatlarini ayamagan Abdusattor aka qurbonib o'tirdilar. Demak, Abdusattor aka, mana shu tumandagi yoshlarga e'tibor qanday? Mana sizlar mana shu ko'p ko'rgan insonlar sifatida bir qanday tadbirlar o'tkazyapsizlar? Mana maktablarimizda har doim bir oyda bir marta mana shu otaxonlarni yig'ishib mana shu har tomonlama diniy va dunyoviy ta'limda azgina bo'lsa ham qo'ldan kelganicha shularga tushuntirish ishlari oborilyapti. Chunki kim diniy va dunyoviy ilmni birdaniga olib borsa, bu meni nimam hech qachon adashmaydi. Elini yurtida xizmatida har doim bardavom bo'lib yuradi. Men mana shu tadbirlarda har doim ishtirok etishga harakat qilyapmiz. O'zimiz taklif qilingan joyda har doim bormiz. O'shalarga qo'limizdan kelgancha maslahatimizni ayamayapmiz. Rahmat. Rahmat. İşleriniz bardağın olsun. Salamlar böyle.
Hürmetli mehmanlar, zerikmay mazak qilib o'tiribsizlarmi? Mana ashulalarni eshityapmiz. Endi orada bir birodarimiz she'r yozganida men cho'nchayimda qolib ketibdi. Shuni o'qib beraman sizlarga. Bir mazak qilib eshitdingizlar? Bor bo'lsa mansabu xizmating, ziyoda hurmatu izzating, do'stim aslu qadr qimmating, pensiyaga chiqsang bilarsan. Hozircha davralar shohisan, o'g'lingni suyangan tog'isan, kimningdir mevazor bog'isan, pensiyaga chiqsang bilarsan. Suyganlaring eslamay qo'yar, ulfatlaring izlamay qo'yar, taqdir seni siylamay qo'yar, pensiyaga chiqsang bilarsan. O'tib ketar davru davroning, yolg'izlikda og'riydi joning, jiringlamas endi telefoning, pensiyaga chiqsang bilarsan. Qani buyruq bergan ovozlar, sen qo'l qo'ygan muhim qog'ozlar, xushomadgo'y usta shovvozlar, pensiyaga chiqsang bilarsan. Savol bo'lib qolar so'rog'ing, qizimaydi endi quloqing, televizor endi o'rtog'ing, pensiyaga chiqsang bilarsan. O'tgan kunlar misoli ertak, qorovulsan tunlari sergak, nevaraga bo'larsan ermak, pensiyaga chiqsang bilarsan. Daryo eding oqmay qolasan, pista bodom chaqmay qolasan, xotiningga ham yoqmay qolasan, pensiyaga chiqsang bilarsan. Keng hovliga sig'may qolasan, kim edim deb o'yga solasan, yolg'iz qolsang, ba'zida yig'lab qolarsan, pensiyaga chiqsang bilarsan. E'tiborlaringiz uchun rahmat, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Men ham mana ko'pchiligimiz birga ishlaganmiz, bir-birimiz taniymiz. Hammalaringizga men ham uzoq umr tilayman. Ko'p yillar mana shunaqa bir-birimizni uchrashib yurish nasib etsin. Mana shunaqa davralarda, yig'ilishlarda qatnashib, salomalik qilib, mana shu tinchlik davrida maza qilib yurish hammaga nasib etsin. Salomat bo'lingizlar. Biz yana otaxonlar davrasidamiz. Demak, Anorboy ota Erkaboyev. Necha yoshdasiz ota? 91'den 92 kula kalacak. 91'den 92? Kula nasıl güzel. Allah umurizi ziyade kısın. Bana şu, ne mi faaliyetle şükürleniyorsunuz? Çarvaçılık mı lan, dikançılık mı şükürlenim lan? Ne işte farzantiyiz, ne işte nabireler var? 10 ta farzatım var. 10 tadan 42'den yeverim var. 48'de çevirim var. Bana bu kolizde saz uşattırıp siz, bu saz bilen biz tanıştırsayız. Hoş. Merhamet. Bu sazdı, ben yaşlılığımda girerdim. Bundan başka dütermem var, naimem var. Kuv müzikere kızgardım, özüm şuna ermek girerdim. Kendime oldu, bana işe abonik ettik de 60. yıl taşa koyacağım ben. Şundan bana 60 yıl boğdu, yeni dişlerim koluma. Koluma işlemeyi bana taşa koyacağım ben de, işmem bu. Yeni bana bugün Abdüldeyenge Afgöl, yani bilgilerimiz şey koruyamız yendi. Bana biz hazır bu sazgıyan kızı kıpaldık, hani biz gündeme icra akı veririz. Merhamet. Biz sizlerge icra akı veremen şu, yigitlerinin kızlarına aitman öğlerinden bir yakavu da ait veremen. Merhamet işte. Bismillah çar devçede, bismillah çar. Bismillah katilinde üç geltirsen, şeytan kaçıp perişte cönünde çar. Kaskaldağı o devçedi, kaskaldağı köpürdün sol kıldaydı o baskancağı, köpürdün sol kıldaydı baskancağı. Seni coluktırgan kulaydan aynal aynı aspandağı ya. Tavadağı devçedi, tavadağı koycaydı katkan tuzdu navadağı, koycaydı katkan tuzdu navadağı, kulaydan aynal aynı seni menge coluktırgan havadağı ya. Cagala yangırendi ağıp jürmen, cagala yangırendi ağıp jürmen, akboz attın canına kağıp jürmen, akboz attın canına kağıp jürmen, sen özünden bir payda tiyemedip, men şorlu arkandan yerim dağıp jürmen. Cagala yangırendi taş boladı, cagala yangırendi taş boladı, yaraşan ağzüzüne kaş boladı, Cerasın ağzı dünya kaş boladı, sen östürgen aten engem rahmet, körgün cigit artından mas boladı.
Cagala yangırendi tal boladı. Cagala yangırendi tal boladı. Yaraşkan ağcı züne kal boladı. Yaraşkan ağcı züne kal boladı. Sen estürgen atan enge mün rahmet. Körgün cigit artından dal boladı. Alma gülü gülemez, taksan çeken de durmaz deydi. Alma gülü gülemez, taksan çeken de durmaz. Kişi yarı yarı mesey, bir bez yanında durmaz. Otaları duaları, otaları hayat yolları, otalardan alınadigan fan bu nasihatlar albatta bizning hayot yo'llarimizni nurafshon etadi. Biz otalar choyxonasida otaxonlar bilan suhbatda davom etamiz. Marhamat. Men Abdurahmonov Qudratulla Telon fuqarolar yig'inida bo'lib yashayman. Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Mana biz siz bilan biz diydor ko'rishib mana shu orom oladigan oromga qida haqiqatdan ham orom olib mazza qilib gurunglashib o'tiribiz. Mana shuni tashkil qilgan Ohangaron tumani rahbariyatiga, qolaversa mahalla telekanaliga, hamda siz bilan bizga chin sidqidildan xizmat qilayotgan mana shu xizmatchilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu telo fuqarolar yig'inida mustaqillikning dastlabki yillarida o'sha yerda 20 yil jamoatchilik asosida telo mahallasini boshqarganman. O'sha davrda biz ko'pchilik bilan maslahat qilgan holda qariyalarimizdan nasihat olib shu qishloqda birinchilardan bo'lib otalar choyxonasini qurdik. Mana hozirgacha inshaalloh xizmat qilib kelyapti. Endi men shunga amin bo'ldimki 20 yillik davomida hayotda har xil insonlarni ko'rdik. Lekin mana shu siz bilan bizga shukr aytgan holda qariyalarimiz nasihati hayotimiz o'rinda juda katta rol o'ynaydi ekan. Chunki men o'sha oilalarga borib suhbat qilganimda o'sha oliy ma'lumotli, intizomli oilalarda haqiqatan ham tarbiyali farzandlar chiqdi. Shuning uchun men istardimki, mana har bir oilada ota-ona farzandlariga, nevaralariga ibrat bo'lsa, inshaalloh ulardan kelajagimizda mana shu jonajon vatanimizni yanada gullab yashnashi uchun o'z xizmatlarini qiladi. Hamda mana shu Hamid Saymanch aytgandek bizni mahallada ham oilaviy panika qurildi deyil. Ikkita bolalar bog'chasi qurildi. Hamda bizniki obod mahallaga tushgani uchun ko'chalarimiz asfalt qilindi, chiroqlar o'rnatildi. Kechasi kunduzi farqi bo'lmay qoldi, bemalol yuraverasiz. Buning uchun mana shu respublikamiz rahbarlariga ham qolaversa mana shu butun Ohangaron tumani rahbariyat xodimlariga hamda siz bilan bizga Alloh taolo shunchalik kuch qudrat bergan ekan, mana shu kuch qudratdan foydalanib kelajakda mana shu yoshlarni tarbiyalashda siz bilan biz o'rnak bo'laylik. Endi biz bilan siz faqat nasihat berib to'g'ri yo'lga yo'llasak inshaalloh bu dunyoda ham rohatini ko'ramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Omonlar mana shunday ko'rsatuvlar tez-tez bo'lib tursin. Hamda diydor ko'rishib suhbatlashib hammamizga nasib aylasin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Ohangaron tumanida O'zar qishlog'ida yashaymiz. Mana shu bugungi yig'ilishimizdan juda xursand bo'lib o'tiribman. Nuroniylar haqiqatda ham mana shu Ohangaronning gavharlari o'tiribdi yig'ilib yetdi. Mehnatlari singan Ohangaronga qancha yangi O'zbekistonimizda shunday nuroniylar yayrab yashnab yurishini tilab qolaman. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musabbo bo'lsin. Hamisha yayrab yashnab yuraveraylik. Otalar choyxonasi dasturida davom etamiz. Demak, bizning navbatdagi suhbatdoshimiz Ohangaron tumanida joylashgan Qiziloy mahalla fuqarolar yig'ini raisi Yoqubjon aka umbatib bo'ladilar. Yoqubjon aka, marhamat. Rahmat. Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Mana shu tumanimizni nuroniylari. Mana 10 yildirki mahalla tizimida ishlab kelaman. 2000
2019 yılda yana kaytadan ikinci marta mahalla reisliğe saylandım. Kızılay Mahalla Fuqarolar yığınının reisiman. Bizning mahallamız mana şu 2021 yıl davlat dasturiga kiritildi. Obod qishloq, obod mahalla davlat dasturiga kiritildi. Endi maqtanish bo'lsa ham aytaman, salkam 17 milyard mana şu mablag' bizning mahallaga sarflanyapti. 8 ta nihoyatda katta ajoyib ishlar bo'lyapti. Birinchisi 2 ta yangi bog'cha qurilyapti. Mana shu Qizilloy mahalla fuqarolarining qo'rg'on qishlog'ida 180 o'rinlik 5 milyard 700 million so'mlik yangi bog'cha qurilyapti. O'rg'oz degan mahallamiz bor, chegara hudud, tog'li zonada. O'sha yerda bor yo'g'i 3 yoshdan 7 yoshgacha 82 ta yosh bolalarimiz bor. Lekin 90 o'rinlik zamonaviy 2 qavatli bog'cha qurilyapti. Bu degani 100% o'sha yerdagi yosh bolalarimiz bog'cha yoshida maktabgacha ta'limda qamrab olinadi degani. Aziz do'stlar, 2 ta maktabimiz bor hududimizda. 40-39 maktablar. 40-chi maktabni to'liq kapital ta'mirlanib, mana shu 6 sentyabr kuni ishga tushirdik. Yap yangi nihoyatda zamonaviy, insonlar havas qiladigan, yoshlarimiz havas qiladigan maktab bo'ldi. Mana bolalarimiz, ota-onalarimiz minnatdor. Bolalarimiz ajoyib sinfxonalarda o'qiyapti. Bugungi Orom otalar choyxonasida nafaqat Ohangaron tumani otaxonlari, balki mana shu koshonaga Kumushkondan tashrif buyurgan mehmonlarimiz bor. Mana mening yonimda Abdumannon ota o'tiribdilar. Abdumannon ota, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli otaxonlar. Men Parkent tumani Kumushkon qishlog'idan ana ukamnikiga mehmonga keluvdim. Bunday anjumanni ko'rib, hozir yo'l-yo'lakay kela turib, Ohangaron juda ham o'zgarishlar qotdi, juda ham o'zgarib ketibdi. Men bularni ko'rib, qanday-qanday inshootlar, qanday qurilishlar, mana bozorlarni ko'rib, ayniqsa masjidlarni ko'rib, juda ham ich-ichimdan xursand bo'lib ketdim. Bu juda ham katta gap. Endi men bu yerga mana mehmon bo'lib keldim. Xudo xohlasa, hamma aylanib shu yerda o'tirganlarni hammasini sizlarning ijodiy guruh bilan Kumushkonimizga taklif qilaman sizlarni. Borsanglar ko'rasizlar. Shunaqa choyxonalarimiz bor, bizani ham chiroyli buloq suvlarimiz bor, qimizlarimiz bor. Tog'ni bag'rida bo'lgandan keyin albatta endi qimizsiz, buloq suvsiz bo'lmaydi. Choylarni damlab bir ichib, tog'ni giyosini yeb yurgan qo'y qo'shqarlardan suv ilib, bir mazza qilib o'tirib dam olib kelasizlar degan niyatdaman. Hammanglar sog' salomat bo'linglar, baraka topinglar, umringlar uzoq bo'lsin. Ey rahmat, salomat bo'ling. Necha yil yashading? Gap unda emas. Nima ish qilgansan, o'shandan gapi. O'tgan umr emas, qilgan ish bilan qimmati o'lchanar insonning axir. Umri o'tganlar bor, suvsiz bulutday, yerga tashlamagan bir tomchi ham nam. Agar inson bo'lsang, naf yetkaz yurtga. Faqat yashashgina inson uchun kam. Aziz otaxonlar, hurmatli teletomoshabinlar, mahalla tele radio kanali ijodkorlari Ohangaron tumanida joylashgan Orom choyxonasida mana shu tumanni rivojlantirishga o'z hissalarini qo'shgan otaxonlarni hayotiy haqiqatlarini, ularni suhbatlarini, ularni duolarini olishga harakat qildik. Demak, bugungi otalar choyxonasiga tashrif buyurgan barcha otaxonlarimizga uzoq umr, sihat salomatlik tilab bugungi dasturimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.